Allo. Alaykum. Assalomu alaykum, qalaysiz? Rahmat, yaxshi. Ha, charchamay yuribsizmi? Uydagilar yaxshimi? Yaxshi, kim bu? Sizga biz Toshkent shahar omadli o'yin loyihasidan qo'ng'iroq qilayotgan edik. Abdulaziz aka, siz qo'ya qo'ysangizchi. Menga borib qo'ng'iroq qilmang. Qo'ng'iroq qilmang menga. Siz tilla tursak yutib oldingiz. Yo'q, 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 yo'q. Sizga qayerga olib berish kerak? Tilla tursak va yirtiq paypoq, tovon yirtiq paypog'imiz bor. Qo'ltiq junidan qilingan shapkamiz ham bor. Buxoroga. Buxorogami? Bo'ldi, Buxoroga dastlabki boradi. $1 million iltimos kartamizga tashlab yuborishingizni iltimos qilamiz. Aks holda siz kulayotganingiz uchun sizga shtraf bo'ladi, chunki siz limitidan ortiq kulib yubordingiz. Hozir dodamga beraman, dodam bilan gaplashasiz. Dodajon. Assalomu alaykum, kulayotgan qizim, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, yuribsizlarmi? Dukkan ichidan kalgotka kiyib. Yuribmiz, bobojon, yuribmiz. Ha, baraka topinglar, baraka topinglar. Bo'lmasam bizga telefon raqamlarini qoldirasiz. Bugun soat 20:00 da uyingizga dastavkamiz boradi. Toshkentdan 20:00 to'g'ri kelyapti-ku. Samolyotda boradi, onasini eshigiga quvalasin. Voy! Kayfiyatingiz ko'tarilgan bo'lsa, ha degan ovozingizni eshitgim kelyapti. Ha. Ha, bo'pti, sog' bo'ling. Allo. Assalomu alaykum, qalaysiz? Rahmat, yaxshi. Ha, charchamay yuribsizmi? Uydagilar yaxshimi? Yaxshi, kim bu? Sizga biz Toshkent shahar omadli o'yin loyihasidan qo'ng'iroq qilayotgan edik. Abdulaziz aka, siz qo'ya qo'ysangizchi. Menga borib qo'ng'iroq qilmang. Qo'ng'iroq qilmang menga. Siz tilla tursak yutib oldingiz.